Buzadigan mafiya, asab. Hozir Max nima qilayotgan ekan? Max meni yuborish kerak. Max, Max. Shu yerdaman. Max. Nima deyman dedi o'g'lim? Shunaqa gaplarga to'xta. O'zi Gren qani? Uni oyog'i singan deb eshitgan. Tentakmisan? Qanaqa oyog'i sinadi? Oyog'i singan deb eshitganman. Voy jinni, voy jinni, jinni. Sen g'ir jinni bo'lib qolibsan. Ha, nima bo'libdi? Ketdimi, короче, Grenni qidirib kelay. Ay, Ha. E, e. Nima bo'ldi? Bak bo'lib qoldim. Ha, shunaqa bag'lar bo'lib qoladi. Javohirni oyog'i tayin tekshirganmisan? Aynan Radatni o'g'lini. Chin ursin, yana qanaqa reyder bo'ldi? Hoy, sen o'ldirgan reyder. Chin ursin. Javohirni aytyapsanmi? Qaddiyev. Ha. Chin ursin. Au. Nima bor ekan? O'shani tutish kerak. Chin ursin. Jamol degan do'sti bilan urushgan. Endi ularni to'xtatish kerak. Chin ursin. Ular Max to'xtatuvdi-ku. Bilmayman-da. Jin ursin. Salomlash esdan chiqdi. Hammaga salom bo'lsin. Sizlar bilan men yana o'sha Gervis. Bugun Javohirni qidirish kerak, otlanish kerak. U tentak maktabga boraman deb любой odamni aldab yuribdi. Yana nima qilish mumkin u bolani? Yana magazinga otlanish kerak. Pulim bormi o'zi? Ha, pulim bor. O, birdaniga jala qo'yib yubordi. Yaxshiyam shu yerlar bor ekan. Jin ursin. Assalomu alaykum. Sizga qanday yordam kerak? Hech qanaqa yordam kerak emas. Xo'sh. Telefon. Sut olsammi? Manimcha bugun topman. Xo'p, nima oldingiz? Mana. Xo'p, yaxshi boring. To'xta. Kolamni olaman. Suvingiz bor ekan-ku. Qayerdan bilding? Inventaringiz ochilyaptimi? Qo'y. Chin ursin, har doimgidek kun. Yana yomg'ir, voy. Dengiz ketganmi deyman qayoqqadir. Da. Hozircha militsiyalar hammasi shu yerda. Tushunmadim. Ha, men ham shu yerda yuribman. 28 qayerda ekanlar? Aynan dadamni o'ldirgan iflos. Hammaga salom bo'lsin. Sizlar bilan men yana Javohir. Yana qayerda bo'lishi mumkin? Bo'lishi mumkin. Mayli, bir kun bo'lar. Jinsi nima deysan? Ha, nima deysan? Bilmadim, lekin men Jermisni o'ldirishga tayyorman. Da, to'g'ri. Manimcha u uxlayotibdi. To'g'ri aytasiz. Buni suvdan ichib olishim kerak. Juda yomon, juda yomon, juda yomon. Nima qilsam bo'lar ekan? U bilmadim. Lekin uni baribir nimadir qilishingiz kerak. Men o'ldirishga tayyorman har doim. Mayli, yurchi. Siz menga bir ursangiz, men biringizga. Ha, mana yana bitta yo'qolib qoldi. Xuddi xutorga o'xshab uchib ketayotgandek. Yo yerda tagiga kirib ketdi. Javohir shu yerlarda. Kelyapman, Kerimiz, kuta qol. Jamolni ham ko'rsa edim, uni jinini Arturoni yo'q qilaman. Arturoni men har doim yo'q qilishga tayyorman. Yo'q qilaman ham.